Insonparvarlik, atrofdagilarga mehr-muhabbatli bo'lib, muhtojlarga yordam qo'lini cho'zish xalqimizning qon-qoniga singib ketgan ezgu amallardan sanaladi. Ayniqsa bu amallarning savobi muborak Ramazon oyida yanada ko'proqdir. Ma'lumki, Chilonzor tumani hududlar kesimida Ichki ishlar vazirligi sektoriga kiradi. Shu bois ushbu mahallalarda xavfsiz hudud, xavfsiz xonadon loyihalarini keng joriy etish, atrof-muhitni obodonlashtirish, uni turli chiqindi va begona o'simliklardan tozalab, mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish asosida hududda yashil makonlarni bunyod etishga bugun ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qat'iy bel bog'langan. Shu bilan birga Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tomonidan tumandagi mahallalarda o'rganishlar olib borilib, mahalladagi ijtimoiy himoyaga muhtoj, boquvchisini yo'qotgan yoxud nogironligi bor fuqarolarning ro'yxati shakllantirildi. Rejaga muvofiq ushbu oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga yordam qo'lini cho'zishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu munosabat bilan bugun Chilonzor tumanining Qatortol mahallasida istiqomat qiluvchi bir guruh insonlar mahalla fuqarolar yig'ini binosi yoniga taklif etilib, ularga oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat insonparvarlik yordamlari topshirildi. Mazkur saxovatdan fuqarolar ham minnatdor bo'lib, inson qadri ulug'langan yurtda yashayotganidan baxtiyorligini izhor qilishdi. Topganingizga Alloh baraka bersin. Bu g'ayon pullarini sizlar bizga qilsalar, Alloh sizlarga bersin. Bizga bir berganingiz sizlarga minnat Alloh qaytarsin. Shundan so'ng nogironligi bor, boquvchisini yo'qotgan yoxud yolg'iz keksalar yashovchi xonadonlarga tashrif buyurilib, oziq-ovqat mahsulotlari bilan birga ro'zg'or uchun kerakli bo'lgan mebel jihozlari ham topshirildi. Hayotning og'ir yengilini birgalikda bosib o'tishga ahd qilgan Sirojiddinov Qodir aka va Norbu opa bir-birlariga ham umr yo'ldosh, ham darddosh u yelkadosh bo'lib ikki nafar qiz farzandni voyaga yetkazishdi. Maxsus muqaddas Qur'oni Karim va boshqa kitoblarni tinimsiz mutolaa qiladigan xonadonga bugun o'zgacha quvonch kirib bordi. Vazirlik jazoni ijro etish departamenti xodimlaridan oziq-ovqat va mebel jihozlarini qabul qilib olgan Qodir aka ham yurtga osoyish tilab duoga qo'l ochdi. Ya men siylab keldinglarmi? Ya oson farazonlar, obod zamonlar, butun sochi bo'lsin. Davlatlar bundan ham ziyoda bo'lsin, imoningizdan bo'lsin. Nima yashiringizni qidirgan bo'lsangiz, niyatingizga Alloh o'zi yetkizsin, ya'ni g'oyangizga shukrlarga tinchlik xotirjamlikda Alloh yo'qlarga yetishishini Alloh o'zi nasib etsin. Alloh nazaridan, eli nazaridan qolmaydi, Alloh o'zingdan bega rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Turmush o'rtog'ining vafotidan keyin 3 nafar farzandni ulg'aytirayotgan Tursunoy opaga ham xuddi shunday insonparvarlik yordami berildi. Mahallamizni ichki ishlar sektoriga kirar ekanmiz. Rahmat hamma kelisiga, uyma-uy hamma kimga nima muhtoj narsalarga bizga iltimos qiluvdik. Tanishib chiqishdi. Mana kuni kecha kelib anaqa oshxonamizning jihozlarini anaqa tang ahvolda turganligi uchun bugun chiroyli qilib olib kelib berishdi. Sizga minnatdorchilik so'raymiz. Yurtboshimizga rahmat avvalambo. Они пришли сегодня к нам домой и принесли кухонную мебель. Я этого не ожидал, вернее, мы все не ожидали. И вам спасибо всем, кто нам помогал и другим тоже помогал. Моя надежда в том, что в будущем, как я буду архитектором, я построю экологические дома, в котором будут электричество не от завода, а в том, что будут солнечные панели, которые будут давать электричество, чтобы экология была больше. Uch farzandiga ota-ona mehrini berib kelayotgan Nilofar opaning o'g'li Asadbek IT yo'nalishiga qiziqishini bildirgandi. Bugun unga o'z ustida mukammal ishlashi uchun noutbuk sovg'a qilindi. Mana bizga, bolalarimga, oilamizga shuncha mana produktlar berdilaring. Kattakon rahmat. Mana bugun mana noutbuk berishdi. Kattakon rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Kattakon mingdan-ming rahmat sizlarga. Prezidentimizga ham rahmat. Kattakon umrlari uzoq bo'lsin. Mingdan-ming rahmat. Bizni o'ylab shuncha mana shuncha sharoitlar qilib berdilar. Kattakon rahmat. Avvalambor prezidentimizga katta rahmat shu noutbukni berganlari uchun. Men 2 yildan beri shu IT bilan shug'ullanaman. O'zim shu internetdan qidirib shug'ullanaman. Hali hech haqqi bormaganim yo'q edi. Noutbukim yo'q edi shug'ullanishga. Mana prezidentimiz xudoga shukr beribdilar. Kattakon rahmat. Kelajakda xudo xolasa shu sohada katta mutaxassis bo'laman. Xudo xolasa
oyim bilan adamı orzularini amalga oshiraman. Elektron cihazlar yordamida turli ixtirolar ustida ishlashni yoqtiruvchi Nikitaga ham notebook sovg'a qilindi. Алло, ма, хочешь прикол? С МВД пришли, ноутбук Lenovo мне подарили. Помнишь, когда приходили, они спрашивали, они мне сейчас принесли ноутбук, подарок. Вот, я сейчас ему могу дать трубку. Давайте, вот принимайте. Bu kabi xayrli ishlardan ko'zlangan maqsad avvalo xalqimizni rozi qilib, insonlarning yaxshi yomon kunlariga sherik bo'lish va dardiga yelka tutishdan iborat. Vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ila odimlayotgan ichki ishlar organlari ertangi porloq kelajak, farovon kunlar uchun xizmat qilishda davom etadi. Zoir Yo'ldoshev, Faxriddin Oripov, Jazoni ijro etish departamenti axborot xizmati.